biyologcha abituriyentlar. Bugun biologiya 70 kunda 70% repetision test tahlilini davom ettiramiz. Bugun birinchi variantimiz, uchinchi savolimiz tahlilini ko'rib chiqamiz. Yura toshko'mir sellur davrlariga xos bo'lgan evolyutsiya o'zgarishlarni aniqlang deyapti. Xo'p, ochiq rurli o'smalarning paydo bo'lishi, zamburug'larning paydo bo'lishi, uchuvchi hasharotlarning rivojlanishi, arxeopterapsning paydo bo'lishi, kaltakesak toshbaqalar ajdodlarining paydo bo'lishi, dastlabki suzuvchilarning paydo bo'lishi deyapti. Xo'p, Yura toshko'mir sellur bu davrlar o'zi ikkita eraga tegishli. Yura davri mezozoyga, toshko'mir sellur davri paleozoy erasiga tegishli. Yura davriga xos bo'lgan evolyusion o'zgarishlardan sudralib yuruvchilarning dinozavrlarning hukmronlik qilgan, arxeopteryx paydo bo'lgan, boshoyoqli mollyusklar keng tarqalgan, ochiq rurli o'simliklar hukmronlik qilgan. Toshko'mirga xos bo'lgan ma'lumotlar suvda hamda quruqlikda yashovchilar keng tarqalgan, dastlabki suzuvchilar paydo bo'lgan, uchuvchi hasharotlar va o'rgimchaklar paydo bo'lgan, trilobitlar kamaygan, qirqaloqlar avj olib rivojlangan, ochiq rurli o'simliklar paydo bo'lgan. Xo'p, sellur davriga trilobitlar va korol poliplari avj olib rivojlangan, o'simliklar quruqlikka chiqqan, suvutlar keng tarqalgan, psilofitlar keng tarqalgan, zamburug'lar paydo bo'lgan deyiladi. Xo'p, biz endi javoblardan kelib chiqqan holatda belgilaymiz. Yura ochiq rurlarning paydo bo'lishi bu toshko'mirga xos dedik. Zamburug'larning paydo bo'lishi sellurga xos. Uchuvchi hasharotlarning rivojlanishi, ya'ni uchuvchi hasharotlar va o'rgimchaklarning rivojlanishi bu toshko'mirga xos. Arxeopteryxning paydo bo'lishi bu Yuraga xos. Kaltakesak va toshbaqalar ajdodlarining paydo bo'lishi, dastlabki suzuvchilar bu mezozoy erasining Trias davriga tegishli. Bu javoblar bizning davrlarimizga to'g'ri kelmaydi. Bu boshqa davr bo'lganligi uchun 5-6 qatnashgan javoblar chiqib ketadi. A javob chiqib ketadi. Xo'p, keyin C javoblarimiz chiqib ketadi. Bizda qolyapti. Xo'p, A javobga 4 bo'lish kerak. Ya'ni birinchi kichkina A chamizga 4, kichkina B imizga 1, kichkina C imizga 2 bo'lgan javoblar B javobda turibdi. To'g'ri javobimiz B bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammaga tashakkur.